İmam-ı Nevevi rahimahullah özlerinin Şerh-i Erba'in kitablarında hakiki haya bende birinci bulup Allah'dan çinekem üyelişidir deyip yazganlar. Ve bunge delil sıfatta İmam-ı Tirmizi Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anhudan keltirgen üşbu acayip ve haya hakkında mükemmel tarif beruvchi hadisini keltirganlar. Qala an-nabiy sallallahu alayhi ve sallam. Payg'ambarimiz marhamat qildilar. Istahyu minallohi haqqal hayai. Allohdan haqiqiy hayo qilinglar dedilar. Haqiqiy emas hayo qanday bo'ladi? Odamlarning ko'z oldidagi hayo bo'ladi. Odamlar oldida o'zini hayo qilgan ko'rsatadi, lekin Alloh bilan yolg'iz qolganda uyalmaydi. Hayo qilmaydi Alloh taolodan. Aslida Allohdan hayo qilish kerak va Allohdan haqiqiy hayo qilish kerak. Qalu ya'ni as-sahaba aytdilarki inna lanastahi min Alloh ya Rasululloh walhamdulillah. Ya Alloh rasuli, Allohga hamdlar bo'lsin, biz Allohdan hayo qilamiz deyshti sahobalar. Qala laysa zaka. Payg'ambarimiz undoq emas dedilar. Walakin man istahya min Alloh haqqal hayai فليحفظ الرأس وما وعى وليحفظ البطن وما حوى وليذكر الموت والبلاء ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة. Unda emas dediler, kim Allah'dan hakiki haya kılmakçı olsa başını ve onun içindeki hemme nesasını hayo qildirsin dedilar. Boshda ichida nima bor? Boshda ichida ko'z bor, burun bor, quloq bor, og'iz bor, ya'ni til bor, tishlar bor, chaynaydigan til bor, muhokama qiladigan. Mana shularda hammasini hayo qildirsin dedi. Quloq bor, ig'voni g'iybatni eshitadigan. Musulmon odam g'iybatni eshitib o'tirishi ham mumkin emas. Eshitmas kerak. Haqiqiy hayo deganda deyaptilar payg'ambar alayhissalom, boshingiz va uning ichidagi hammasini, miyani ham eng asosiysi hayo qildiring deyapti. Xuddi shunday qorinni va uning ichidagi hamma narsani hayo qildiring, saqlang ya'ni. Qorinda nima? Oshqozon, avrat, jinsiy a'zo ham qoringa yopishgan bo'ladi. Ularni hammasini aytyapti. O'limni va qabrda chirishni eslang. Kim oxiratni xohlasa, dunyo ziynatini tark qilsin. Kim o'shalarni qilsa, Allohdan haqiqiy hayo qilgan bo'lar dedilar. Bu hadis sharifni Imom Tirmiziy rivoyat qilibdilar. Hayo, haqiqiy hayo shunday bo'lar ekan. Butun hamma a'zolarni hayo qildirish bilan baholanar ekan birodarlar. Faqat ko'z emas, ko'zni haromdan tiyish bilan emas, tilni ham gapirishdan, noto'g'ri gapirishdan, quloqni ham, burunni ham, nomahramning atrini hidlatish burunga mumkin emas. Nomahramning, nomahram ayolning tuflisini, poshnasini taqillashini eshitib mazza qilish ham hayosizlikka kiradi. Bulardan saqlanish kerak. Va hokazo har biriga buni tatbiq qilish mumkin.